Assalamu alaikum, barchaga mana onajonimiz bilan yana biz. Beshmi? Syomka. Mashinaga radiomi? Namus serialini ko'rishda davom etinglar. Xudo xohlasa onajonim bilan birgalik. Assalomu alaykum, Nomus serialining ashaddiy muxlislari. Qaynona kelin, mana sochlarimizni chiroyli qilyapmiz, ha, kelin poshsho. Ajon, to'yga tayyorlayapman. Ana, ana, o'zim o'rgilay. Joning sog' bo'lsin, qizim. Aytdim, nima bu bolamdan, bu voz kechmaydi, bolam bundan voz kechmaydi desanglar. Mana shunaqangiz chiroyli qilib, mana to'ylarga kelinim. Chiroyli qilib chiqasib boradi ana. Hay qaynonalar, keliningizga mana shunaqangi chiroyli munosabatda bo'linglar. Ana. Sizlar o'ylamanglar, faqat sochlarini chiroyli qilib qildirar ekan, keliniga ish qildirar ekan deb. Hamir ham chiroyli ko'chalardan yaxshi-yaxshi narsalarni kelinim uchun olib kelaman. Albatta. Har kun ko'chaga olib chiqib ovqatlantiraman. Ana. Tatta. Nachiri? Ahho. Bor. Bor. O'sha joyga to'xtab qolasan keyin. Voy, joyga to'xta. Ana shu qiz kim topinglar? Farhodni oldida yurgan qiz kim? Assalomu alaykum, hurmatli aziz, hammaga xayrli tong. Tong. Tong da men uchun. Joni. Familiyada. Parpiva. Osiy xullas qalam nomus tayin bu. YouTube kanalingiz nomi nima? Zotaka. Xullas nomi yo'q ekan. Assalomu alaykum hammaga. Tak, men hozir sizlarga nomus seriali yozib ujin keldi. Nomus serial ijodkorlari qanaqa ovqatlanadi, qanday ovqat yeydi deydigan masalan savol tug'iladi. Masalan, o'sha savol o'sha savolingizga javob mana kompotlar kelgan. Tak kompot. Tak qalampir, mana ovqatlar, mana non. Mana bizni tanovul qiladigan ovqatimiz. Bu endi har xil keladi bizga, mana sovuq dolma, bilmayman, tuxum, kartoshka, ikkita ekan, nima, vilkalar o'zida, izubi chizka. Biz mehmonlarni mana shu yerda kutamiz. Mana shunda qasar beradi. Bolalarning ovqati emas bu. Kelgan joyim ishlaga. Bekorlar aytibdi, bu ovqat o'zimizga har obedda ham, ujinda ham mana shunaqa ovqat keladi bizga mana. Adnan Aziz idishlarda.